Assalomu alaykum, Ma'rif Jorzonchi kanalining qadrli obunachilar, aka ukalar. Tinchmisizlar, hamma yaxshimisizlar? Qo'zini 150 ta atrofida chiqaramiz. Laykni bosib, aka ukalar bir-birlaringga jo'natib turinglar. Поддержка qilib turinglar. Ukamiz bilan chiroyli qilib videolar qilib beramiz. Assalomu alaykum, Mavjon Arzonchi kanalining obunachilari. Xudo xohlasa bugunga Mavjon aka 150 bosh qo'yib borar ekan. 150 ta atrofida chiqaramiz. Qo'zini zo'rlaridan, kashtanlari, qora baxmallaridan obunachilaringizga, Toza obunachilarimizga, ha. Xudo xohlasa, narxi ham bo'ladigan qilib qo'yib beramiz, ha. Sensatsiya bo'ladi aka. Hafta kun число ni aytdikmi, aytmadikmi? Yo'q, endi aytamiz. 1 may 2026 yil juma kuni, 2026 yil. Ha? Juma kuni kechki payt qo'yiladigan video. Xudo xohlasa, qo'qonliklar kelishdi mana klientlar. Ha. Savdo ham, kechki savdo yana boshlandi, xudo xohlasa. Xudo barakasini bersin. Narx-navo ham o'zgacha bo'ladi, jigar. Bo'ldi. Remix variantda qilib Mavjon aka. O birinchi partiyaga soni Partiyaga 35 dona qo'chqor hammasi. 35 ta. 35 ta qo'chqor, 5 oylik atrofida qo'zilar. Hammasi qo'chqor, Hammasi hammasi qo'chqor. Yo'q, unaqa narsasi yo'q. Unaqa narsasi отдельно qo'yiladi. Sovliqlari ham bor, отдельно qo'yamiz. Buni yosh oyligicha aka. Buni yosh oyliklari 5 oylik atrofida. 5 oylik atrof. Yeb ichishlari yaxshi, sog'lik salomatliklari. Bo'y basti 70 плюс минус. 70 плюс. O'lchab ko'rganmiz, obunachilarga bir qator o'lchab ham berilaveradi. O'lchab ham beriladi. O'lchab ham beraveramiz, qisqa qilamiz. O'zimizni kanalda hamma partiyasi shu 10 minut ishlab o'tsa mayli, 20 minut, yarim soat qilolmaymiz. Jigar, mana obunachilar aka. nomidan siz. Xo'p, окончательный bo'ladigan narxi buni 38, 37, 36 qilmaymiz. 3 million 500 ming so'mdan bir joyga olganga ham, tanlab olganga ham ketdi. Xudo barakasini Bitta olsa ham, 10 ta olsa. Bitta olsa ham, bitta o'tib tursin-da. Mana 6 tami 7 ta olib ketdi. 3 million 500 dan ketdi. Ha, jarima, to'sma. Ketaversin. 3 million 500 ming so'mdan оптом olgan ham, dona olganga ham ketdi. Доставка sini qilib beramiz. Yo'q, Ma'rifjon, endi оптом 35 tasini bir joyga olaman, endi murosa qilaylik. O'zingizni Murosay Madora degan gapingiz bor deydigan aka ukalar. Murosay Madora. Aytganimiz bo'lmaydi o'zimizni ko'tarib. Telefon qilsa o'tib berasiz. O'tamiz. 3 million 500 ming so'mdan o'tib beramiz. Gap yo'q. Ammo tanlab olsa 3 million 500 mingdan aytgan qo'yini beramiz. Gap yo'q. Xudo barakasini bersin. Ha, Mana bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar, bo'lmasa ikkinchi partiyaga navbatni beraveramiz akalar. Mana shular ikkinchi partiyaga ko'z munchoqlar ekan, Mahmudjon aka. Soni 28 ta. 28 ta. 28 ta. Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Ha, sog'lik salomatligi zo'r. Xudo xohlasa yeb ichishlarini sinab ko'rdik. Obunachilar xotirjam telefon qilaverasizlar. Bitta sarig'i bor ekan aka. Ha, bitta ichida ko'kimtiri bor. Ko'kimtir. Qolgan hammasi hisobi Qolgani hammasi qora kashtan. kashtanlar. Sifatlilaridan xudo xohlasa. Hop, yosh oyligicha aka bu. Bularni yosh oyligi 4 oylik, 4 oylik atrofida. 4 oylik atrofi. 4 oylik atrofida. Bo'ylarichi aka? Bo'y bastimi? Bo'y basti. Bo'y basti 65 плюс da. 65 плюс. 65 плюс. Narxicha aka, remix qilaverib, biz obunachilar remix qo'ygan videoni yaxshi ko'rdi. Bo'ldi 28 tasini. Aka ukalar telefon qilinglar, Murasay Madora, avvalambor shuni deymiz, Murasay Madora. Lekin buni 34 3 million 300 ming so'mdan emasda, 3 million 200 ming so'mdan bir joyga bo'lsa bor aka. Maza qilinglar, hammasi qo'chqor. Xayri bor aka. Hammasini olsa endi aytyapmiz, aytganimiz bo'lmaydi. Gap. Hop, доставка sichi aka buni. Доставка xizmati bor. Qayergacha? Bunday to'plab to'planglar, bunday yursinlar. Доставка xizmati Samarqandgacha bor. Bir joyga olsa. Bitta ikkita tanlab olsachi aka. Tek tanlab olsa murojaat qilamiz. Gap. Плюс минус i bor. Obunachilar tavsiya qilaman akalar. Bo'lsa keyingi partiyaga navbat beraveramiz akalar. Partiyalarimizga ham qo'chqor, kambag'alni bo'y qiladi, cho'ntagini to'ldiradi deydi ham Farhod aka. Yo'q, lekin hozir kambag'al odam bo'lib qolmadi. To'p Farhod. Hammani Qo'chqor ko'zi hammasi. ochiq aka. Ha, endi uni gapni nimasi arzonroq demoqchi bo'lib gapiriladigan gap xolos. Hop, soni nechta aka? Remix variantda ketaveraylik. Soni 19 dona shayda turgani. Soni 19. 20 ta ham qilib beraveramiz. 15 tasini ham sotaveramiz. Ketaveradi. Ha. Sog'lik salomat. Yig'ib turaverib qochib ketdi. Hop, yosh oyligini aytdikmi aka? Yosh oyliklari bu ham mana shu 4 oy nari beri, 4 oygacha. Bo'ylarichi? 3 oydan 4 oygacha. Bo'y basti buniki ham 65 плюс минус ga olishaveradi. Ichida u novcha-novchalari ham bor. Bitta yarim pakanasi ham bor, qo'yig'isi yo'q, hisob kitobda u. To'g'ri. 65 плюс минус. Sog'lik salomatligi yaxshi ekan, sinab ko'rdik. Yeb ichishi Zo'r, zo'r. zo'r yeb ichishlarni ham ko'rdik. O'zimiz qaraymiz. Endi men aytyapman-da, sizlar gapiradigan gapni men gapirib beryapman, Samadjon. Ha. Hammaga pulida aka. Narx navosi 3 million so'mdan ketdi bir joyga bor aka. Maza qilinglar. Gap yo'q. 3 million so'mdan bir joyga olindingga xayri bor. Arzon bo'ldi. O'tib berasiz aka, aytilgandan Hey. bo'lmaydi. Shayda ko'rib turibsizlar shuncha mana 5-4 kishi. Yana.